Beshinchi partiyamizmi, olti bu? Olti partiya, oltinchi oltinchi partiyamiz nima partiyamiz, deyapti, akalar. Akalar, mana qaranglar, общем go'zallaridan akalar. Sakkiz dona sovliq, ikki dona qo'chqoridan chiqdiyu. Mana jonivorlar вообще go'zal narsalar ekan, mana ko'rib maza qilasizlar. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilar va yakatda o'sgan mashatli obunachilar. Mana bugun 23 iyun, hafta kuniga dushanba, akalar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstilni oldidagi Abdumutaljon оптом chini qo'rasiga kelganmiz, akalar. Bugun xudo xohlasa soni ham ko'p, sifati ham zo'r. Eng qizig'i, akalar, mana bu tomonda noyob assortilarimiz bor. Videoni ko'rib, laykni bosib, oxirigacha tomosha qilib, akalar, kelaverasizlar. Inshaalloh sizlarga удар lardan olib kelib qo'yibdi Abdumutaljon. Assalomu alaykum, Abdumutaljon, suyumsiz. Suyumsiz, aka. Gullarini olib kelib Aka, yuboribsiz. Go'zallar, aka, obunachilaringizga номер один lar. Общий soni nechta bu yerda? Общий soni 200 bosh, aka. Assortiment qilib, aka, partiya partiya. Qo'zi desa qo'zi, to'xli desa to'xli, sog'liq desa sog'liq, bolali desa bolali, uruqqa desa uruqqa. Hammasidan bor ekan. Hammasidan bor, aka. Haqiqiy Obunachilaringizga seleksioner olib aka- keting, Abdumutaljon. Olaman degan obunachi telefon qilsa, ishini bitkazamiz. Qanaqa go'zal bo'lsa bor. Gap yo'q lekin. Birinchi partiyamizda ko'zni quvnatadigan toza Go'zallar, hisorilar, mana akalar. Tojik hisorlar, aka. Tulovlari Номер один lar, boshlangan, xudo xolasa, bo'ylarini ham 75, 80 плюс aka. minus. 80 плюс minusga beraveramiz. Ha, 80 плюс minus. Qo'zini qarang, aka, tulovda, aka. Gap yo'q lekin. Bir oydan keyin, aka, bitta yaltirab beradi, aka, qo'ylar. Чётки narsalar ekan, mana akalar. Mana qaranglar. Qarang, aka. Kichkintoylardan ham bor. Ishqilib, soni nechta bulardi? Aka, soni 60 ta. 60 bosh, hammasi 60 bosh. erkakmi bulardi? Aka, bir 5 tamikin solig'i bor, aka. 5 tami, 6 ta solig'i bor. Oo. Bor, aka. Qo'zini Hali qarang, aka. 50 ta qo'chqordan Qo'zini. olaman deganga bir partiya ekanda. Ha, bitta partiya. Baqa aka. o'tkazinglar, bobo. Haydanglarchi. Qo'zilar, Abduljon, aka. baqa o'tib olingda. Bir Номер один, ichlarini aka, ham ko'rsataylik, qarang, aka. qo'ylarimizni. Qo'yni ko'rsating. Ana jonivorlar. Aka, Haqiqiy chiqargan saringiz chiqaveradi, aka. Elita hisorilardan, mana akalar, oyoq qo'li cho'ziq. Aka, Bular 500 ta qo'yni ichidan tanlab olindi, aka, bu qo'yiladi, aka. O, gap yo'q lekin. Ajratib partiyasini Quloqlari qilib zo'r shalpan qilib. Quloq ekan, a? Quloqlari Necha oylik hammasi, bular? aka. 8 oylik плюс минус, aka. 8 oylik плюс минус, akalar. Qo'zilar Aka, bemalol, aka, qo'ylar bemalol Maza bir qilib chiqim bir boqasizlar, chiqim akalar. yemini beraveradi, Sifati aka, obunachilaringiz. A'lolaridan mana. Hali mishiqdek qo'y emas, aka, obunachilaringiz iloji boricha kelib ko'rishsa, aka, qo'y yoqadi. Gap yo'q. Abdumutajon, bularni bir joyga necha puldan qilib berasiz, uka? Hoji, bir joyga, aka, 4,5 million so'mdan desam yarashadimi? 4,5dan. Boshlanishicha tepadan kelyapsizmi? Ya 43 dan, aka, obunachilaringizga. 43 dan. Ha, sal misol nimaga yaqinlashdingiz? E, boring 42 dan, ha. Jasur aka. Endi шоколад bo'lyapti. Yana ham шоколад asal qilaylik. Bo'ldi, 41 dan, aka. 60 tasini bir joyga 4 million 100 ming so'mdan yana. To'ppa to'g'ri 4danchi. Ha? Nima deysiz? To'ppa Og'zimdan to'g'ri chiqmasdan 4. yoqamga yopishtirdingiz, hoji aka. To'ppa to'g'ri 4dan. Bo'ldi, aka. Ha? 4 million so'mdan sizni obunachilaringizga 60 tasi. Yana xayri bor o'zlariga. Telefon qilsa, xayrini qilamiz, Ay, aka. yashang. Ana endi maza qildik. Akalar, 4 million so'mdan xayri bor. Jasur aka, qo'ylar Elita aka, qo'zilarimiz baholasa mana. buni, aka. Zot yo'nalishida sotishadi, aka, go'sht yo'nalishida emas, aka. Inshaalloh. Kallalarini Aka. qaranglar, yaltiraq. O'zini Hammasi uzunligini ham sifatli. Buni ham qarang. bitta ushlang. Mana kattani. Ya narigisini. Ha, ana. U ham bir xil ekani, lekin bu qulog'i butun ekan jonivorni. Mashalloh. Zo'r narsalar ekan. Bu qarang, janivor. Abdutaljon, Aka, chiqargan Mana saringiz chiqadi, aka, qo'zi, aka. 60 ta dedingizmi? 60 ta soni, aka. 60 tani bir joyga olganga qanchacha доставка bor? Aka, hammasini bir joyga olishsa, Samarqandgacha qilib beramiz. Ammo O'zbekiston bo'ylab bor. Ha, Kelishilgan holda. yashang. Samarqandgacha bepul qilib beraman. Gap yo'q. Alloh xayrli qilsin. Akalar, tavsiya qilamiz. Qo'zilar lekin zo'r ekan, boru. Tanlab olish плюс минус chi, Aka, Abdutaljon? 5 milliongacha qo'yim bor. Buni ichida. Buni ichida 5 milliongacha qo'yim bor. Ammo eng pastini narxini qo'yyapman, aka, 4 million so'm. 4 million so'm eng kichkinasini narxini qo'yyapman. Ammo 4 milliondan o'zim chiqarib beraman. Bir 5 ta, 6 ta. 10 ta ham chiqmaydi. 5 ta, 6 ta 4 milliondan chiqarib beraman. Ammo qo'ylarni, aka, 5 millionlik qo'ylarim serob ichida. Agar Alloh rozi bo'lsin. оптом ga olamiz desa, aka, 4,5 milliondan xayri bor. Agar 10 tadan ko'p olganga 4,5 milliondan tanlab olaveradi. Hozir оптом ga 4 milliondan qo'ydik a. E, 4 million qo'ydim. Оптом ga 4 milliondan qo'ydik. Man 4,5 qo'ydik deb Yo, uni chalg'imang. Bo'ldi, aka, bo'ldi. 4 million so'mdan оптом ga 10 tadan oshiq olgan odamga 4,5 milliondan tanlab olaveradi. 10 tadan oshig'iga 4,5 milliondan Tanlab tanlab. olaveradi aka. Ammo Gap. 5 millionlik qo'yim serob buni ichida aka. Aha. Gap yo'q. Akalar, yana aytilgan narxlardan xayri bor, kelishtirib chiroyli qilib beradi. Ha, Abdumtaljon. Ha, telefon qilsa aka, ishini bitkazamiz aka, obunachilaringiz aka. Endi keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz, akalar. Ikkinchi partiyamizni ukalarini chiqardik, akalar, ikkinchi partiyamizga. Bular ham toza hisori, akalar, sifatini qaranglar. Maza qilib boqadiganlaridan keldi mana. Sim, akalar. Akalariga ukalarida aka. Aha. Soni nechta bulardi? Buni soni aka 40 tami 41 ta aka. 40 ta, shuni atrof 40 ta deylik. Ha, 40 ta, bitta o'sha yoqmagan aka. Yoqmaganini chiqarib yuborishaveradi. 40 ta, 41 40 ta dona ekan, akalar. Necha oylik bular? Bular aka 5 oylik плюс минус aka. 5 oylik 5 плюс oylik минус, плюс akalar, минус. qo'zilarni qaranglar. Bu qo'zini qarang, aka. Jonivorlarni. Mashalloh. Aka, великан. Go'zal, Go'zal. ha? Sifat. Abdutaljon. Go'zalni qarang. Aka, Hammasi qo'chqormi? Aka, buni 12 ta solig'i bor buni ichida Ha. aka. 28 ta, 29 ta qo'chqor. Sifatlari zo'r ekan. Ha, ideal, xudo xohlasa aka. Ha. Hali aybli yudag'on bas. Olib baraka top, boqib baraka topishsin aka. Ha. Keyingi yilga yana aka. kelishsin. Yana kelishsin aka. Bularni bir joyga necha puldan qilib berasiz, Abdutaljon? Aka, yo'lida bizda hali rosa arzon aka. Bitta olsa ham оптом narxda beraveramiz aka. Necha puldan qilib berasiz bularni? Aka, 3,5 million so'mdan aka. 3,5 milliondan. Ha. Qo'lni bering. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Kelishtiring. Abdutaljon. Bo'ldi, 100 mingdan kam. O'zim sekin bitta so'raymi yo o'zingiz Jasur aka. kelishtirasizmi? Bo'ldi, 100 mingdan kam, 3 million 400 ming so'm. Yana yengillatavering, Abdutaljon. Keling, obunachilar. Bo'ldi, obunachilaringiz maza qilsin aka, 33 dan Hasan Husan bo'ladi aka. Barakasini bersin. Yana aka. o'zlariga kami bor. Necha hayrani qilib beramiz aka? 3 million 300 ming 3 so'mdan million 300 do'stlar. ming so'mdan aka. Shu go'zal narx mana. Akalar, sifati har tomonlama zo'r. Yutib Eng chiqadi aka, qizig'i, xudo xohlasa aka. Gavdasi ham zo'r, puliga yarasha. Yana bir tomoni borki, yana chapcha kelishtirib beraman deyapti, akalar. Tanlab olishchi плюс минус i bular. Aka, 3,5 million so'mdan tanlab olaveradi aka. 3 million 100 ming so'mdan chiqarib beraman aka. Nechta 200 chiqarib ming. berasiz? 200 ming плюс, 200 ming минус. Nechta chiqarib berasiz? Минус iga aka 5 ta chiqarib beraman. Плюс iga tanlab olishaveradi. Bular aka. endi bir xildaroq ekanda. Ha, 5 ta mayli Narigilardan maydasi. misol hozir 500 minggacha farq qilyapti. Ha, unga aka 500 minggacha farq qiladi aka. Ha, gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Shu partiyamizga, akalar, endi yunga olingan hisori qo'ylarimizdan mana. Son nechta? Buni soni 12 ta aka. Hammasi qo'chqor, a? Hammasi qo'chqor aka. Bitta obunachingizga, xudo xohlasa To'qli bitta bo'lib qolibdi. obunachingizga aka. To'qli qo'chqorlar aka, bemalol qo'zidan chiqqan bo'ladi. Aka, 9 oy, 10 oy плюс минус. Mashalloh, zo'rlar. Yemga tashalaydigan variantlaridan mana, akalar. Bemalol aka. Salqin joyda qilib turib, bittadan лечения larni qilib, akalar, mazza qilib boqadiganlaridan mana. Bo'ylari 80 плюс минус Ha, so'ramiz. 80 плюс минус ga beraveramiz buni ham aka. Eng qizig'i, hammasi qo'chqor, yangi yilga tayyor oladigan ekan. Ha, yangi yilga bemalol tayyor qilib yuborsa bo'ladi. Hozir ham Dumbalarni akalar bu bitta ehsonchini ham o'tkazadi aka, bu qo'y aka, bu qarang. Mana. Mana, akalar. Janob, Go'zal. hozir ham 30 kilo go'sht yog'i bor aka, janob. Yiltiroq narsa ekanda. Go'zal. Akalar. Sifat. Abdumtaljon, bularni necha puldan qilib berasiz? Ha, buni ham aka siz obunachilaringizga yo'lida aka. Bir joyga. Bir joyga 4 million 200 dan aka. 4 2 dan. Ha, 4 million 200 ming so'mdan bu ham aka. To'ppa to'g'ri 4 dan. Ha? To'ppa to'g'ri 4 dan. O 4,5 aytaman dedim. Ya. Dedingiz 4 million Endi bu 200. Olib boqib foydalansa obunachilarimiz. Obunachilaringiz olib, boqib, baraka topib, xursand bo'lishsin aka. Ertaga yana telefon qilib aka. Abdumtal 10 ta zaril, 20 ta zaril deyishadi aka. To'ppa to'g'ri. Shu yoshgacha aka, shu vaqtgacha. Bittasidan hali gap eshitganimiz yo'q. Hammasi xursand. Olib boqib baraka topishyapti aka. Rahmatini eshityapmiz. 4 dan ketdi. Bo'ldi, obunachilaringizga aka. 4 million so'mdan aka. Bir joyga 12 tasini. Плюс минус i bor. Tanlab olishsa. Tanlab aka. olishsa, Ha. bitta ikkita Плюс katta минус i bor, kichigiga ha. qarab turib, akalar. 100 ming, 200 ming farqi bor, akalar. Bittami, ikkitami olaman degan obunachidan telefon qilaversang, ishini bitkazamiz. Xudo Yashang. xohlasa aka. Akalar, to'rtinchi partiyamizga ikki tish qo'chqorlarimizdan mana. Hammasi yorganmi? Aka, ikki donasi yormagan, ikkitami, uchtasi yormagan. Qolgani to'rttasi yorgan. Ha, shu qo'zilar yormagan. Ha, shu Ana. ikkovi yormagan. Akalar, bularni 85 плюс минус deymiz, a? Ha, bemalol ular 85 tepasi. Baqa haydanglar, hammasini bitta joyga qilinglar. Bemalol chiqaring. tish yorgan aka, bemalol yemga tayyorlar aka. Gap yo'q lekin bor. Ay, xohlasa soliq bolig'i borlar, 5 5 4 ta solig'i borlarga ham qo'shgani aytaveradi aka. Hisorini go'zallari mana, Go'zallar akalar. aka. Qarang aka. Jonivorlar. O'zini qarang, Eng aka. kattasi shu ekan, a? Mana shuni aka. Bemalol urug'ga qo'shsa ham bo'ladi aka. Zotga mana 85 Zotga. Plus mana 85. tishi ikki Ikki tish tish aka. To'ldiribdi aka. Bemalol aka. Ajoyib. Aka, soliqqa qarashmasa ham qaytib olaveraman aka. Qarashi ham zo'r aka. Oltitami, yettitami? Yettita aka. Bir joyga bahosi? Aka, bir joyga aka. Hali 6 million, 6,5 million bas. 5 million 700 ming so'mdan bir joyga, yetti o'rin. 5 million 700 ming so'mdan bir joyga bahosi. Ha. Ha, tanlab olishga endi bular katta kichik ekan a? Ha, uchta kichikrog'i bor aka. Uchta kichikrog'ini 5 milliondan beraman. To'rtta kattasini? To'rtta kattasini aka 6 million so'mdan beraman. Agar Aytilgan yetti o'n- narxdan xayri bor. Xayri bor, xayri bor. Agar yetti o'n olamiz desa, mana aka 57 dan bas aka. Agar 50 ming, 100 ming bas, 200 mingdan kam. 5 u 5. 5,5 million so'mdan yetti o'ni bir joyga sotdim aka. Barak. Obunachilaringizga. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Endi bu partiyamizga 8 dona sovliq, 2 dona qo'chqoridan chiqdi-yu mana. Jonivorlar вообще go'zal narsalar ekan mana. Ko'rib maza qilasizlar. Va boqib ham maza qilasizlar, Xudo xolasa. Ha, номер один lar aka. Endi Xolasa liniya qilib oladiganlar aka. Arasan desa arasan, hisori desa hisori. Mana Aka. ajoyiblaridan akalar. Bo'ylari 85 плюс минус Ha, bo'ladi. 85 плюс минус ga olishaveradi aka. So'liqlarni yoshi qanaqa? Soliqlarda aka qo'zi bittami, ikkita, ikki tish bor. Qolgan hammasi qo'zi aka. Yosh ekanda. Ha, mana qo'chqorimiz ha, ikki tish aka. Mana shu qo'chqor yetadi o'zi. Ha. Soliqlarga aka. Sakkiztaga Ha, soliq obunachilaringizga aka. Dana ekan mana soliq. Ha, bitta qo'chqorimiz bor. Unisi Mana ham qo'zi. Hisori. Ha, bu Hisori aka. Hisori Ha, ekan. mana unisi arashan. Mana. Bunisi arashan. Mana bu ham aka. Bitta arashan, bitta Hisori. Qo'chqorlar. Ha. Go'zal ekan qo'chqorlar ham. Mana kattasi zo'r tushar ekan mana ularga. Ha, kattasi kichik. Endi buni ham qo'shib olishsa aka. Bu ham zo'r narsa aka. Ha, gap yo'q. Obunachilaringizga yo'lida. Bularda endi 8 ta so'liqda nechi puldan qilib berasiz? Aka, 8 ta solig'i, ikkita qo'chqori. Qo'chqori ham aka soliq ichida ketaveradi. Ha, bo'pti, bitta Aka, ayting 10 tasi bo'lmasa. Bitta joyga aka, bitta obunachingizga beramiz aka buni. Nechi puldan qilib berasiz? 6 million so'mdan aka. Omma noyob assorti bo'lar ekan. Xudo Noyob xohlasa. Assorti aka. Ha, 6dan demang. Kelishtirib ayting, Abdumtoljon. Kelishtirib. Bo'ldi aka, hali 50 ming, 100 ming emas, 200 mingdan kam. 508. 5 million 800 ming so'mdan bir joyga aka. Yana, Yana deysizmi? Yana. Tushing, tushing, tushing. Bo'lar. Bo'lsa o'zim tushirib beraman hozir. Bo'ldi aka, 57 dan aka. Bo'ldi, sazingiz o'lmasin, 5 million 700 ming so'mdan aka, hammasini bir joyga. Yana xayri bor. Ha, telefon qilsa ayrini qilamiz aka, ag'idan o'ylanishmasin. Yashang. Плюс минус ga aka, tanlab olishga плюс минус i bor. Qo'chqorda aka ikkovini olamiz desa aka, 500 dollardan beraman aka, ikkovi qo'chqorni olamiz. Ikkovini. Ha. Soliqlarni 8 o'ni bir joygachi. Soliqlarni 8 o'ni bir joyga olamiz desa aka, 5,5 million so'mdan ketdi aka. Barakasini bersin. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, yana holatiga qarab kelishtirib beradi. Telefon qilaverasizlar. 5 partiyamizmi? 6 bu. Olti partiya, 6 oltinchi partiyamiz nima partiyamiz deyapti aka. Akalar, mana qaranglar. Общим go'zallaridan akalar. Aka, Hisori 50 ta. bular? Ha, yo'q, arashan aka bular aka. Arashanmi? Ha, arashan aka. 50 ta, 100 ta boqishmaydi aka. O'zi 10 dona edi-yu, bittasi sotilib ketib qoldi, 9 ta qoldi aka. Sovliqmi bular? Qo'chqor, bir dona solig'i bor aka. Qaysinisi sovliq? Solig'ini hozir ko'rsatamiz. Qo'chqor ekan mana. Qo'chqorni qarang aka. Ashshi go'zal. To'shni qarang aka, to'shni qarang aka. Общим shirmaynonlaridan mana akalar. Qarang aka. Tulovda o'zi jonivor aka. Bu qo'yni qarang aka. Dumbasi ham nihoyatda zo'r ekan Sifat. lekin. 10 ta buni soni. Yo'q, 9 ta aka. Ha, 10 ta edi, bittasi sotilib ketib qoldi aka. Solig'ini ko'rsating. Mana soliq aka. O'zi soliq aka 500 dollarlik soliq aka. Ay, yavladim men Aka, boshidan. odamini qo'lida 700, 800 Ha, ming. sizda basda. Ya, manda bas aka. Manda bas. Manda aka so'mga aka. Bo'ylari 80 плюс минус so'ramiz a? Ha, 80 плюс минус ga beradi. U aka, qo'y aka 85 chiqadi mana qo'y aka. Bu qarang. Bu qo'zini qarang aka. Ajoyib, вообще go'zal. Oyoqlari ham kelishgan ekan. 85 chiqadi jonivor. Bu qo'zini qarang aka. Bitta o'zini alohida olib Aka. beraylik. 9 tami soni? Ha, soni 9 ta. 8 ta qo'chqor, bitta sovliq. Ha. Bir joyga bahosi, Abdumtaljon? Aka, 5,5 million so'mdan aka. 5,5 milliondan. Ha. Kelishtiring. 5 million 300 dan aka. Bo'ladigan qilib 5 ayting. million 300 dan. Yana jicha. 5 million 200 dan. To'ppa to'g'ri. 5 million 100 dan. To'ppa E, boring to'g'ri. 5 milliondan aka, siz obunachilaringizga aka. Bor baraka. Akalar, qo'zilar haqiqiy sifati zo'r narsalar ekan mana. 5 million so'mdan yana xayr qilib beradi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Donaga omma плюс минус i bor. Tanlab olishga. Ha, tanlab olishga aka, ichida 500 dollarlik qo'yim bor aka. 500 dollarlik mana shu qo'y Nechi pul aka. Разница qiladi? Aka, qo'yda qarang aka. Mana shu qo'yda aka, 500 dollarga bermayman mana shu qo'yda aka. Biz obunachilarimizga Aka, siz obunachilaringizga 450 ga beraman aka. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Akalar, endi 7-partiyamizga ena bola qo'ylarimizni chiqardik. Bu yerda nechta ena, nechta bola? 3 ta ena, 4 ta bola. Bittasi egizakchimi? Bitta egizakchi, bittani egizakchi boqib olgan. Ha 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 ha. Bittasi boqib olingan aka. Mana shu aka. Bolalarni ushlab kelinglar. Yuboring aka. Ana kashtanmi, ikkita Mana aka. Kashtan? 6 tish ekan. 4 tish. 4 tishmi? 4 tish aka. 4 tish. Mana qo'chqori. Ha. Nari kashtani Ushlab so'rab. beringlar shuni. Voy sekin bobo, voy sekin bobo. Hozir. Bunga Bolalaridan bunga qarang aka. Bolalari yetib olay debdi enasiga. Ha? Aka, bolalariga yetib olgan aka, bunga qarang. Bunga qarang aka. Mana shu urg'ochisi bu. O'ta go'zal narsalar ekan. Urg'ochisi, bu qo'chqor. Egizakchilarimizni qaranglar akalar. Aka, mana qo'yni qo'chqorni boqib olgan. Ha, boqib olgan ha buni. Qo'chqorni boqib olgan. Egizakchi emas ekan. Ha, egizakchi emas u endi aka. Bitta oila aka. Gap Xudo xohlasa. Narigilar Obunachilar. bittadanmi endi? Bular bittadan aka. Qo'chqormi? Aka, bittasini qo'chqor. Mana. Ha, aka. Mana shu ena bola. Bu ena bola aka. Uchinchi bolasi, bolasi qo'chqor. Mana. Gap yo'q. Mana aka. Mana bu qo'y 6 tish bo'ladi aka. 6 tish. Narigi ikkovi oqlar ena bola. So'lig'a bolasi. Bolalari sog'lom. Ha. Ko'paysin. Shu go'zal Ko'paysin. narsalar Aka. ekan mana akalar. Oppoq o'ylar. Bu enasi emas, bu bolasi. Ha, bolasi ha bu. Bu bolasi, bu enasi. Oho. Bolasidan o'tib ketdi enani, aka. Enasidan bolasi katta bo'lib ketgan Aka. mana. Mana bu enasi, Bu mana qarang bu aka, mana. bolasi ekan. Mana yosh aka, 4 tish. 4 tish. Gap yo'q. Bu bolasi mana qo'zi. Qo'zicha. Bu oqlarni endi nechi puldan qilib berasiz, Abdumtaljon? Aka. To'lov oqdimi? Ha. To'lov oqdi aka. Obunachilar ya'ni 1000 dollar 900 emas, 800 dollardan beraman. Ha. Kashtan ana ikkita bolali-chi. Narigini aka 1,5 mingga beraman. Bolalari ham zo'r narsalar ekan. Haqiqiy toza hisorilar akalar. Kamichi, kami bormi? Ha, kami bor, Kelishtirib kami bor ayting. Aka. 800 dollar bas, 1,5 ming dollar bas. Ayting. Aka, kalla boshiga aka 450 dollardan. Общий mi? Общий 450 dollardan aka. Yana jicha telefon qilsa tushib beradigan xonasi bor. Gap yo'q. Yetti uni bir joyga aka 450 dollar. Hali 500 dollar, 600 dollar bas. Hali uchov kashtanda olamiz desa 1,5 ming. Jicha xayrini qilib beraman 1,5 mingdan. To'rov oqda olamiz desa aka 400 dollardan aka 800 dollarga, 1600 dollarga beraman. Xayri bor. Ha, xayri bor, jicha xayrini qilib beraman. Yashang. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Endi oxirgi partiyamizni olib chiqamiz. Naslga 4 dona qo'chqorlarimizdan, gigantlaridan mana. Go'zallar aka. Mana qaranglar. Bular tish yorganmi? Aka, ikki donasi yorgan, ikki donasi qo'zi. O'ta baquvvat narsalar ekan, qo'chqorlar ham. Ha, qo'chqorlar nomaladi aka. Xolasa hisori desa hisori. Arashan desa arashan. Buni qarang. Yana ushanglarchi? Buni qarang jonivor aka, 95 плюс jonivor. 90 плюс mi? 95 плюс aka. 95 плюс. Ikkovi 95 плюс dan aka. Mana o'zi 90 плюс. Narigi ham 90. 90. Ular 90 плюс ekanda, to'rtovi ham, ha. Bular Tishlarichi? 95 плюс dan aka, salkam 1 metrdan chiqadi. Qo'zi ekan. Voy. Mana shu. Bunisichi? Mana shu. Ba'zan qo'zi ekan. Endi yoryapti aka, Endi hali yoryapti. orasini yoribdi akalar. Buchi? Shu narigini. Mana bu qarang aka. Sezonga rosa ishlar ekan, ha, Abdumtaljon. Aka. Bu qarang. U ham ikki tish ekan. Ikkovi ikki tishdan ekanda. Ikkovi ikki tishdan aka. Ikkovi ikki tishdan. So'liq qo'ylarga zo'r qo'chqorlardan qo'shamiz deganlarga akalar mana maxsus. Maxsus. Hali 1,5 ming, 2 ming unaqalar bas bizda aka. Narxi hamda. Bularni nechi puldan berasiz, Abdumtaljon? Aka, to'lovini bir joyga aka 700 dollardan. To'rtovi bir joyga 700 dollardan. 700 dollardan. Yaxshi. Misol tanlab olishgachi? Tanlab olishga endi плюс минус i bo'ladi aka. Ha. Katta kichigiga qarab, Ha, katta kichigiga qarab aka. Qaysi birini olamiz desa aka, kelishtirib beraman, yo'lida qilib beraman. Agar to'rovini bir joyga olamiz desa aka, yana 50 dollardan kam. 650. 650 dollardan aka. Ana, yashang, Obunachilarimizga aka, Shunda hali. go'shiga ham, xudo xohlasa, chapcha to'g'ri keladigan. Hamma yo'g'iga to'g'ri keladi. Go'shiga ham, zotiga ham, hamma yo'g'iga to'g'ri keladi aka. Barakasini. Telefon qilishsin, ishlarni bitkazamiz. Akalar, aloqaga chiqib, bemalol savdoni qilib, akalar, kelaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib qilib beriladi. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Deo Tekstilda oldiga yetmasdan shu yo'lni bo'yida, katta yo'lni bo'yida, akalar. Hammaga omad. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar.